Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Omonmisizlar, tuzumisizlar, charchamasdan yaxshi yuribsizlarmi? Xullas, gapni cho'zib o'tirmaymiz. Hozir mavzu pedofillar haqida va aynan bugun hammani larzaga keltirib turgan hozirgi mana shu paytda, mana shu onlarda butun O'zbekistonni va O'zbekistondan tashqaridagi hamma joyda bir inson man degan, odam manku degan odamlarni larzaga keltirib, butun hamma yoqda shov-shuv bo'lib, ya'ni ijtimoiy munosabatni qanaqa darajada bo'layotganini hamma ko'rib turibdi. Ya'ni bunga sabab bo'lgan mana shu Xorazm viloyatida adliya boshqarmasi boshlig'i Oybek Masharipov degan odam va Favqulodda vaziyatlar vazirligi boshlig'i Kuryazov familiyasi, ismi esimdan chiqdi xullas. Mana shu ikkita amaldorni haligi mehribonlik uyida voyaga yetmagan qizlarni bir necha oylar davomida ularga jinsiy tajovuz qilib, ya'ni bemalol ayta olamiz, zo'ravonlik, majburlash, jinsiy tajovuz deya olamiz, chunki voyaga yetmagan qizlar, o'sha mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan qizlar, ularda boshqa variant, bir tanlov bo'lmagan ularda. Uni o'sha mehribonlik uyini direktori o'sha narsaga qo'yib bergan, mana shu amaldorlarni kelib shu jirkanch ishlarni amalga oshirish uchun sharoit va zamin yaratib bergan va buni ular 10 oy davomida bir necha qizlarga, ya'ni bitta emas, bir 3ta qizni nimasi kelyapti. 3ta qiz haqidagi xabarlar. Endi u aslida nechta bo'lganini, uni hali bu ochilgani, ya'ni u aslida nechta bo'lgan, uni hech kim bilmaydi va boshqa mehribonlik uylarida hali nima ahvollar ketyapti, uni ham hech kim bilmaydi. Ya'ni yopiqliq qozon yopiqligicha qop ketyapti bizda. Mana shu holat, ya'ni ochilganini o'zi yopilib ketyapti. Ya'ni buni normal odam, normal jamiyat vakiliman, men normalni odamman men degan inson qabul qila olmaydi-da bu narsani o'ziga. Prosta ochiq holatdagi jinoyat, izdivatelskiy, ya'ni kulguli bir holatda, ya'ni odamlarni ustidan kulgan shakldagi bir holatda yopilib ketyapti. Qanaqa tarzda yopilyapti? Mana shu pedofillarga 1 yil 6 oy ozodlikni cheklash bilangina jazolanyapti. Ya'ni ozodlikni cheklash bu kechqurun 10 dan keyin va ertalab soat 6 gacha ko'chaga chiqish mumkin emas, xolos. Bo'ldi. O'sha bilan jazolanyapti pedofillar. Ya'ni voyaga yetmagan shaxslarni, qizlarni qizlarga jinsiy tajovuz qilgani uchun, ularni majburlab jinsiy aloqa qilib kelgani uchun ular bor yo'g'i 1 yil 6 oy ozodlikni cheklash bilan bizni O'zbekistonni haligi qo'shtirnoq ichidagi adil sudlovi bilan mana shunaqa jazolanyapti. Buni hech bir sog'lom aql qabul qila olmaydi-da, qabul qila olmaydi. Bu yoqda haligi chiranishlar, referendum, konstitutsiya meniki, bizniki deb chiqishlarni keti uzilmayapti bu yoqda. Mana bu yoqda, mana bu ahvol, bu vряд ли, haligi ruscha aytadigan bo'lsak, katta shubha va ehtimol bilan bu ahvol shu keyin konstitutsiya sizniki bo'lsa ham, sizniki bo'lmasa ham, undan keyingisi ham, undan narisi ham mana shu davom etaveradi. Qachonki bu narsa o'z munosib jazosini olmagunicha uni ming martalab o'zgartiring, konstitutsiyami, qonunmi, kodeksmi, nimani bo'lsa ham amal qilmaydigan amal qilmaydi. Amaldormi? Demak, yopilib ketaveradi. Ayniqsa adliyachi, favqulodda vaziyatlar, u ham haligi voyenizirovni, ya'ni harbiy yo'nalishdagi soha. Odamlarni asosan favqulodda vaziyatlar vazirligini xodimlari, ular nima bilan shug'ullanadi? Ular turli haligi favqulodda vaziyatlar bo'lib qolgan paytida, u force major holatlari bo'lsin, yong'in, boshqa bir tabiat hodisalari va shunga o'xshagan narsalar bo'lsin, har
qanaqa bir shu fojiali va hodisalarda insonlar mushkul vaziyatlarga chiqib tushib qolgan paytida o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari borib odamlarga yordam ko'rsatadi. Ularni qutqaradi. Nimada? Amerikada David Adin Adin degan nomerni hamma biladi. Shunda telefon qiladi, u politsiya emas, u boshqa emas. O'shanga telefon qiladi, lekin o'sha joyiga qarab hammasi kompleksni borib hal qiladi o'sha muammolarni, odam insonlarning muammolarini. Yevropada ham har bitta davlatida bor. Bizada shu narsani o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi uni nimasi tashkiloti. O'shani xodimlari borib o'shunaqa har xil vaziyatlarda insonlarni qutqarishga qaratilgan bularni faoliyati. Bu iflos, bu jirkanch amaldor o'shani boshlig'i Xorazm viloyatidagi u nima qilyapti? U voyaga yetmagan qizga tajovuz qilyapti u. Kelishilgan holda. Iflos ana direktorini ayol kishiga men hozir endi o'zi kuni bilan yurib yurib kelib birdaniga haligi nima qilganim uchun hozir o'zi miyada to'g'risi ism familiyalar hammasini o'qidik, lekin esda qolmadi. Ana shu ayolni. Uni ham keyin kommentariyalarda ham yozib iloji bo'lsa o'sha ayolni ham agar sahifalari bo'lgan bo'lsa o'shalarni ham tarqatish kerak. Hozir bizni qo'limizga bor yo'g'i chiqib qolgani mana bu ijtimoiy tarmoqlarda Oybek Masharipovni, ya'ni adliyachini saytlari bo'lgan, o'zining sahifasi bo'lgan shu chiqib qoldi. Qolganlari hali ko'rganim yo'q, rasmini ham boshqasini ham. Bularni rasmlari bilan keng tarqatib tashlash kerak. Oddiy qo'shtirnoq ichidagi haligi odil sudlov bu narsaga loqaydlik bilan yondashib, bu narsaga munosib jazosini bermadimi mana bu jinoyatchilarga? Bu nima degan ma'noni bildiradi? Bu bemalol O'zbekistonda pedofiliya jinoyatlari, voyaga yetmaganlarga haligi jinsiy tajovuz qilish bu mumkin degani, ya'ni jinsiy tajovuz qilaverasan bemalol o'ynab kulib 1 yil 6 oying haligi uyingda bemalol yuraverasan, o'sha ham qisqarib ketadi ekan. Tarbiyasi yaxshi, axloqi go'zal, boshqa takrorlamadi, uyida buyida har xil bahonai sabablar qisqarib yo'q bo'lib ketadi u ham. Bo'ldi, hech narsa ko'rmaganday bilmaganday yuraveradi. İflos jirkanchlar. Bunun için zamin yaratılıp berilyapti. Qonuniy tarzda. Xiralashib qoldim, nima bo'ldi? Hozir nima bo'lib qopti shekilli. Qonuniy tarzda bunga zamin yaratib berilyapti. Dahshat narsalar, dahshat. Mana bu bundan oldin ana Farg'onada bittasi bo'ldi. Hozir endi dunyo tajribasida bunga munosabat qanaqa? Qonuniy tarzda. Ana shuni ko'ramiz. Ben hali chuqur bir izlanib o'qib nima qilib chiqmadim, lekin oddiy bittagina qidiruv beruvdim. Bittagina qidiruv, shundoq. Nakazanie za pedofiliyu v mire deb qidiruv beruvdim. Shundoq Google jon shuna tashadi. Prosta muhokamada bular haligi aytadi-yu O'zbekistonni bu masaladagi holati o'z ko'p masalalarda mana bu tanqid qilsang yana anaqa qiladi-da, ya'ni mana bu ifloslar kirib olib vatangado kimsan nimasan deb gapirib o'tiradi. Ko'p holatlarda O'zbekistonning ahvoli Yaqin Sharq mamlakatlari bo'lsin, Afrika davlatlari bo'lsin, o'shalardan ham past, o'shalardan ham abgor ahvolda O'zbekistonning ahvoli. Mana misol uchun Qozog'iston, qo'shni Qozog'istonni olaylik. Mana qo'shni Qozog'iston chiqyapti. 2018 yildan boshlab, 1 yanvardan boshlab aynan mana shu jinoyat uchun qonuniga o'zgartirish kiritgan, o'zi 15 yil
dan boshlab voyaga yetmagan shaxslarga jinsiy tajovuz qilgan jinoyatchilarga 15 yildan boshlangan o'zi. Qonunida bo'lgan u narsa. O'sha narsani 17 yilga ko'tarishyapti. Jazo muddatini 17 yil qamoq jazosi. Va kimyoviy kastratsiya. Qabul qilingan 2018'dan boshlab. Ha, mana bugun Rossiyani olaylik, Rossiyani. Hamma har xil nimalarda bugun tanqidiy yondashuvlarimiz o'z yo'liga, lekin ulardagi qonunda nima nazarda tutilganini olaylik. 4 yildan 20 yilgacha qamoq jazosi nazarda tutilgan. Takroriy sodir qilsa, unda o'sha voyaga yetmagan shaxs o'sha tajovuzni qurboni bo'ladigan bo'lsa, umrbod qamoq jazosi takroriy bo'lsa va majburiy tibbiy aralashuv orqali kimyoviy kastratsiya qilish qonunida belgilangan. Endi voyaga yetmagan shaxslarga jinsiy tajovuz qilgan pedofillarga qaysi mamlakatlar o'lim jazosini kiritgan qonuniga? Xitoy, Yaqin Sharq mamlakatlari, Afrika mamlakatlari, Lotin Amerika mamlakatlari, Eron, Iroq, Janubiy Koreya, Saudiya Arabistoni. Mana shu endi bu yerda ko'plab mamlakatlarni o'z ichiga olib ketadi. Hammasida bu jinoyatni sodir qilganlar o'lim jazosiga hukm qilinadi. Afrika mamlakatlarida esa tiriklayin yoqib yuboriladi. Ya'ni voyaga yetmagan shaxslarga jinsiy tajovuz qilgan pedofillar tiriklay yoqib yuboriladi. Endi Polsha. Polshada bir necha yillardan beri pedofillarni reyestri ochiq holatda nimada Adliya vazirligini, Polsha Adliya vazirligini nimasida saytida ochiq holatda ilinib turadi, ulashilib turadi. Azaldan bor bu narsa. Hozir shu narsani haqiqatda tanqid qilishyapti. Bu yerda anu shaxsni shaxsiy ma'lumotlari ochiqlanib ketyapti, yo bu degan, lekin bu qonun o'zgargani yo'q. Uni rasmlari, pedofillarning rasmi, tug'ilgan sanasi, adresi, ya'ni manzili, ismi, familiyasi hammasi ochiqlanib turadi. Endi Polshada bu jinoyatni sodir qilgan jinoyatchilarga kimyoviy kastratsiya, kimichiski kastratsiya qilinadi. Bu o'zbekchasiga bichib qo'yiladi. Ya'ni kimyoviy bichish u nima u? Dori vositalar orqali umuman o'sha erkaklik faoliyatini nima qiladi? Yo'q qiladi. Ya'ni o'sha ma'nodagi erkaklik faoliyatini butunlay yo'q qiladi. Dori vositalari orqali, preparatlar orqali, o'sha ximiyaviy aralashuv, ximiyaviy kastratsiya deyiladi. Bichishni ximiyaviy yo'li. Va undan tashqari 15 yildan 20 yilgacha qamoq jazosi. Anaqa nima derdi? Strogi rejimni nima derdi? O'zbekchasi esimdan chiqib qoldi. Strogi rejim xullas. Qarang, qancha Polshani o'z Yevropa u yoq bu yoq o'tiradi, har xil gaplarni gapirib. Polshani o'zida
cinsi tecavüz kıyan aynen voyaya yetmegenlerge cinsi tecavüz kıyan cinayetçiler bir reyestri ilan kılınadı. Bütün malumatları bilen. İki, 15 yıldan 20 yıl geçen kamak cezası. Üç, kimyevi aralaşu yani biçiş. Hazır uşanı cerrahlık yolu bilen biçiş meseleleri kotarılıyordu. Yani hem ceza turunu ağırlaştırışa karab ket yaptı. Ulvarlarin Şermende. Yende. Akşı. Akşı'da bu cinayetçilerge 1996 yıldan başlayıp şu günge kadar kullanılıp kelinledi kimyevi kastrasya. Preparatlar bilen biçiş. Birinci bu narsanı Kaliforniya boşla bergen eken. Endi Texasni yozibdi hozir betta 1997 yildan boshlab anaqa ham qilinar ekan. Xirurgический kastratsiya, ya'ni prямой smyslda ani qirqib tashlash, olib tashlash jarrohlik yo'li bilan. Bularda ham, AQShda ham. Ты наушников? Нет. Как вы общаетесь? Я просто эфир делаю, а там меня слушают. А, понятно. Так. Дипломатический человек. В жизни не мог поверить, что у меня будет подсобник и султан, и дипломатический человек. Ve mana bette hazır dostlar yazıp koyuptu. Ular azatlıkke çıkkandan keyin barıp ularını haligi uçotke o'sha yaşash joyidan uçotke turg'iziladi. Uçotke turgandan keyin barıp ularını rasmları hammasi açık dostlukta yani tarmoqlar orqali hamma butun hamma joyda ochiq dostupda rasmlari bilan ma'lumotlari bilan yozilib turar ekan. Ya'ni odamlar ogoh bo'lib yurish uchun. O'sha chiqqandan keyin ham, nazoratda turgandan keyin ham ochiq dostupda. Pedofillar AQShda. Germaniya. Yilgacha. Bette endi yoshlaridan farqlanar ekan. 10 yilgacha qamoq jazosi. A endi agar o'sha tajovuz qilgan paytida haligi voyaga yetmagan shaxs, ya'ni bola, qiz deylik, o'lim bilan tugaydigan bo'lsa o'sha holat. Unda Germaniyada bunun uchun Vishimera oliy haligi jazo turi umrbod qamoq jazosi beriladi. Mana shu hozir man bitta saytini o'zida yozganim, man hozir o'qib bergan narsalarim. Endi mana bu yerda Ukraina. Bu masalaga qanaqa munosabat? Ukraina qonunlari. Ularda pedofillar bo'yicha o'sha qonun loyihasini og'irlashtirish bo'yicha anaqa qonun qabul qilingan. Ya'ni bularda ham majburiy kastratsiya.
ve 15 yıl kamak cezası. Bu 2019 yılda, mana hozir o'qiyotgan 2019 yildagi informatsiya bu. Deputatların hammasi bir ovozdan, ya'ni bu qonun loyihasi nimaga kirgan, parlamentga kirgan, Verxovniy Radaga deputatların hammasi bir ovozdan o'sha paytda 2019 yılda bu narsa nimaga qo'yilgan, ovozga qo'yilganda hammasi mana radikal nemera deyapti. Radikal yechimni tanlashgan. Ya'ni kastratsiya qilish. Va o'sha 15 7 yildan 15 yilga ko'tarish jazo qamoq muddatini, ya'ni jazo muddatini. Va oldindan, ya'ni nima deydi? Muddatidan oldin qo'yib yubormaslik sharti bilan. Bularda ham mana qo'shni Polshaga o'xshab, o'sha ochiq reyestrini e'lon qilish va o'sha ximichiskiy kastratsiya, o'sha mana ximiyaviy haligi preparat har xil moddalarni yuborish orqali uni haligi nima deydi uni seksualni faolligini yo'q qilish. Va butun umri davomida o'sha jinoyatchilarni nazorat qilish. Umri tugagunicha nazoratda. O'sha voyaga yetmagan shaxslarni mana iznasilovaniya qilgani uchun deb yozyapti. Mana bu yerda ham bu ikkinchi sayt, bu yerda ham Polsha to'g'risida endi ko'proq, ya'ni ochiqroq ma'lumotlar yozilgan. Nechta odam, nechtasi reyestrda turadi. Endi hozir uni detallariga kirib, perevod qilib anaqa qilib o'tirmayman. Bu yerda ham shu mana o'sha AQSh, Rossiya, mana Germaniya, mana Germaniya to'g'risida bu yerda shu 10 yilgacha ko'rsatilgan, haligi aytdim buni. Mana bu yerda qiziq narsa, fakt yozilgan. O'sha sud, ya'ni mahkama jarayonida o'sha pedofil bu o'nglanmaydi degan hukm bo'ladigan, shu xulosaga kelinadigan bo'lsa, o'nglanmaydi bu deb. Ya'ni u narsaga ham qaraydi. Bu o'nglanadi, o'nglanmaydi degan narsalari ham bor deb aytdi. Qonunchilikda shu narsalargacha, detallargacha kiritgan. Bu o'nglanmaydi degan xulosaga kelinadigan bo'lsa, nemis mahkamasi sudlovi uni bunaqa nimalarni, jinoyatchilarni o'zini muddatini o'tab bo'lgandan keyin ham endi mahkamani qaroriga qarab kimnidir 5 yil, kimnidir 10 yil, kimnidir doimiy anaqada qamoqda ushlab turishi mumkin. U qonunida bu narsa nazarda tutilgan. Mana qamalib ketdi, muddati palon muddat oldida qamaldi va o'sha qamoqda o'tirgan jarayonida yana o'sha nazoratda va u o'nglanmaydi degan xulosaga kelinadigan bo'lsa, dalshi, ya'ni qamoq jazosi cho'ziladi. Ko'p holatlarda deyapti. Oxirgisi, ya'ni nafsigida deyapti. Oxirgisi qo'llaniladi deyapti. Ko'ryapsizmi? Ya'ni qonunlarda 6 oydan 10 yilgacha borda, 6 oydan 10 yilgacha
nazarda tutyapti qonunlari. Lekin amalda eng og'irini qo'llanishyapti. Endi agar o'sha jinoyatchi uni psixologiyasi, psixikasi tekshiriladi, boshqa qilinadi, ana o'shanda agar psixikasida o'sha nosog'lom, aqli zaif deb topiladigan bo'lsa, uni bichish jarrohlik yo'li bilan nazarda tutilyapti. Mana shu menimcha ikkita nimadan o'qib berganim hozir mana bu informatsiyalarni endi joyida harakat qildim o'qib tez yetkazib tarjima qilishga tarjima emas ma'nosini keltirishga balkim ba'zi joy endi ma'nosini keltirishda xatolashmadim hisob xullas shu shuning uchun sharmanda sharmanda boshqa gap yo'q, boshqa gap yo'q. Boshqa gapni anaqa ay endi hali menga hozir ozgina sherigim xalaqit qilyapti uje. Shuning uchun sizlar bilan xayrlashamiz. Xulosa har kimning o'ziga.